Davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan 2023-2024 o'quv yilidan maktab ta'limini xalqaro ta'lim dasturlari asosida butunlay isloq qilish belgilandi. Bu ishlarni tizimli yo'lga qo'yish, yangi darsliklarni ishlab chiqish, ilg'or ta'lim standartlari va metodikalarini joriy etish uchun alohida ilmiy institut va laboratoriyalar soni oshiriladi. 70 ta yangi maktab qurilib, 460 tasi kengaytiriladi. Eng e'tiborli jihati prezident, ijod va ixtisoslashtirilgan maktablardagi ta'lim tizimi umumta'lim maktablariga ham joriy etiladi. Sifatli ta'lim bu kelajak uchun investitsiya. Shu bois ham bugun davlatimiz rahbari diqqat e'tiboridagi masalalardan biri ta'limdagi islohotlardir. Mana 4 yildirki amaliyotga joriy etilgan prezident, ijod va ixtisoslashtirilgan maktablar faoliyati bugun yangi O'zbekiston ta'limining lokomotiviga aylandi. Endilikda mazkur ta'lim muassasalaridagi o'quv tizimi bosqichma-bosqich umumta'lim maktablarga joriy etiladi. Bizim maktabımızın bazasında bu tecrübe başlanıp geliyordu. Çünkü ayrım fanlar bize çukurlaştırılıp, anıq fanlarla okutuladı. Matematik, fizika, kimya fanlarla, biyologiya fanlarla. Şu noktaya nazardan etmektedim ki, o okuçularımız güdeki yaxşı kettir. Neticeler kursatışmakta, vilayette, tumanda, respublikada, hatta ki, halkara tecrübelerimiz ham yok imaz. Demektedim ki, hazırgi talep kılınyatken, talimde yangiçe usul olib o'tish, yangi O'zbekistonda yangicha ta'lim sohasini rivojlantirish vazifalari bizda juda keng va qo'llamli qabul qilingan. O'zbek yoshlari juda hozirgi davrda informatsion dasturga ega bo'lganligi sababli nihoyatda tezda peshqadam bilan oldiga yurmoqchi bo'lgan shunaqa yoshlarimiz. Shuning uchun ham biz ularni orqasidan albatta ulgurib ketishimiz kerak. Albatta bu samarasini beradi. Albatta, chunki hozir yoshlarimizni juda ham serqtiradi. E'tibor bering, ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasalari agentligi huzurida 14 ta prezident, 9 ta ijod, 3 ta tayanch ixtisoslashgan, 179 ta ixtisoslashtirilgan maktab va maktab internatlari faoliyat ko'rsatmoqda. Joriy o'quv yilidan yana 300 dan ortiq umumta'lim maktablari ham yangi tizim asosida faoliyat boshlaydi. O'tgan yildan boshlab agentlik tizimidagi 200 ga yaqin maktablarimizda yangi baholash tizimini joriy etganmiz. Bu baholash tizimi o'quvchilarni mustaqil ishlashga, o'zlariga berilgan imkoniyatdan, vaqtdan to'g'ri foydalanishga, maqsadni to'g'ri qo'yishga imkon beradi. Bu tizimdagi jarayonni bosqichma-bosqich boshqa umumta'lim maktablariga joriy etishni boshladik. 300 dan ziyod umumta'lim maktablarida shu baholash tizimi tajriba sinov sifatida keyingi bosqichda davom etadi. Baholash tizimini o'zgartirishning o'zi ta'limda eng katta o'zgarishlarni bir hisoblanadi. Xalqaro tajribani o'rganganimizda ta'limda katta yutuqlarga erishgan davlatlar birinchi bo'lib baholash tizimini o'zida o'zgartirgan. Bu baholash deganda biz faqatgina o'quvchilar bilimiga qo'yiladigan 5 va 4 ni tushunishimiz kerak emas. Aslini olganda har bitta sohada bo'lgani kabi ta'lim sohasida ham uni faoliyat samaradorligini o'lchab beradigan ko'rsatkich bo'lishi kerak. Ta'limda bu ko'rsatkich vazifasini baho bajaradi. STEM texnologiyasi nimadan iborat? Aynan o'quvchilarda oldingi ta'lim jarayonida ko'proq so'zlashuv asosida, og'zaki nutq asosida tushuntirib kelingan darslar. Buni hammamiz bilamiz. Lekin hozirgi kundagi yoshlarga bu ta'limni tubdan o'zgartirish vaqti keldi. Aynan bu jarayonlarda amaliyotda ko'proq ishlash. Masalan, o'sha har birta o'tadigan darsimizda zamonaviy metodlardan foydalangan holatda biz o'quvchilarga yetkazib berishimiz kerak. O'tgan o'quv yilida aynan geografiya fanini o'qitish bo'yicha respublikada darslarim ommalashdi. Aynan bu jarayonda geografiya fani amaliyotda deb nomlandi. Bunda har birta darsda, masalan, o'sha yer sharini 5 sinfdan boshlab o'quvchi o'rganganda o'sha amaliy tajribalarni qo'llagan holatda foydalandi. Darhaqiqat, yangi O'zbekiston maktab ostonasidan boshlanadi. Biz bugun xoh u iqtisod, xoh u ijtimoiy soha bo'lsin, marrani baland olayotgan ekanmiz. Bu albatta maktabdagi sifatli ta'lim, malakali kadrlarga bog'liq.